Are you ready? Welcome to Uzbeks to America. Men bejizga bu so'zlardan gapimni boshlamadim, chunki o'zbeklarni kutib olishga tayyormikin Amerika? Hali mundialda biz o'zbeklarimiz bugungi tarixiy yurishdan keyin hali bu mundialda ham boshqa bir hali gamon hali nimalarni, komandalarni, jamoalarni hali Hojiboy Tojiboy aytmoqchi, enasini ko'rsatib keladi hali Amerikaga borganda ham. Hali butun dunyo ko'rib qo'yadi o'zbeklarni qanaqa nimaligini jahon chempionatida ham. 34 yillik orzuyimiz ushaldi. Allohga beadad shukrlar bo'lsin. Olg'a, O'zbekiston! O'zbekiston har sohada zo'r.